Operatsiyadan umidi yo'q. 1% umid bo'lganda ham men baribir operatsiya qilaman. 4 barobar yuqoriroq to'lashga tayyorman. A kambag'allarcha ular qayerga borishadi? Boshqalar jaraq-jaraq qolib yotibdi-ku? Bo'ldi. Nima? Sen meni poraxo'rga aylantirmoqchimisan? Shu o'rtoqlarimni topib olmoqchi edim, Oyjon. Mashinani tez haydamaylar, xo'p? Allohning irodasi. Operatsiyani sen qildingmi? Qo'lim qaytar. Bo'ldi qiling. Yetarli. Bemor bo'ldi. Qanaqa halokat haqida gapiryapsiz? Hozir o'g'lim olib kelishadi. Taqdirlar bugun 20:30 da eng sevimli telekanalingizda.